Bugun odamlar orasida savol-javob o'tkazdiramiz. To'g'ri javob berganga parashok. Assalomu alaykum. 1 minutga mumkinmi? Qisqa savol-javobimiz bor. To'g'ri javob bersangiz, parashok beramiz. Qo'llaringizda 10 ta barmoq bor, to'g'rimi? 10 ta qo'lda nechta barmoq bo'ladi? 10 ta qo'lda 100 ta bo'ladi. To'g'ri. Rahmat sizga ishtirokingiz uchun. 4090 ga 10 ni qo'shsak necha bo'ladi? 5000 bo'ladi. Gapirayotgan gapingizni o'ylab, ozgina sabraj. Javobingiz to'g'ri. Marhamat. Rahmat. Nechinchi yilsiz? 74, 10 yil oldin tug'ilganingizda necha yosh bo'lardingiz? 51 bo'lsa, 41. O'qinglar, o'qigin. Javobingiz to'g'ri. Rahmat ishtirokingiz uchun. Sizga ham savol beraman. Xonada 10 ta yoniq sham bor, 3 tasini o'chirib ketdingiz, nechta qoladi? Ma'no qani? Oq balki qora bo'lib chiqib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? Hamma sham. Javobingiz to'g'ri. Assalomu alaykum. 20 brendini ishlatib ko'rganmisiz? Yo'q. Mana ishlatib ko'ring. Keyingi ishtirokchimiz siz bo'lishingiz mumkin. Hoziroq sahifamizga obuna bo'ling.